İsa yo'l yo'lakay Samariyadan o'tishi kerak edi. Shunday qilib, u Samariyaning Sixar degan shahriga keldi. Bu shahar Yoqubning o'g'li Yusufga bergan yeriga yaqin edi. Yoqubning qudug'i ham o'sha yerda edi. İsa yo'l yurib charchagan edi. Quduqning yoniga o'tirdi. Taxminan tush payti edi. Shu vaqt Samariyalik bir ayol suv olgani kelib qoldi. İsa unga "Menga ichgani suv ber." Samariyalik ayol "Sen Yahudiy bo'lsang, men Samariyalik ayol bo'lsam, qanday qilib suv so'rashga jur'at qilding?" dedi. Chunki Yahudiylar Samariyaliklar bilan aloqa qilmaydilar. İsa ayolga javob berdi. "Agar sen Xudoning inomini va menga suv bergin deb aytayotganing kimligini bilganingda edi, sen o'zing undan suv so'rar eding." "Hazrat," dedi ayol. "Senda suv oladigan hech narsa yo'q-ku. Quduq esa chuqur. Axir sening hayotbaxsh suving qayerda? Bobo kalonimiz yoqib bu quduqni bizga bergan. O'zi ham, bolalari va chorvalari ham undan suv ichgan. Nahotki sen undan ham katta bo'lsang." İsa ayolga shunday javob qaytardi. "Bu suvdan kim ichsa, yana chanqab qoladi. Lekin men beradigan suvdan kim ichsa, abadiy chanqamaydi. Men beradigan suvdan ichganning vujudida buloq paydo bo'lib, abadiy hayot sari jo'shib oqaveradi." "Hazrat, bu suvdan menga ham ber. Men ham endi chanqamayin va suv olgani bu yerga kelavermayin," dedi ayol. "Borib, eringni bu yerga chaqirib kel," dedi İsa. "Mening erim yo'q," dedi ayol. "Erim yo'q deb sen to'g'risini aytding," dedi İsa. "Sening 5 nafar ering bo'lgan. Hozirgisi ham ering emas. Buni sen to'g'ri aytding." "Hazrat, ko'rib turibmanki, sen payg'ambarsan," dedi ayol. "Ota bobolarimiz bu tog'da topindilar. Ammo sizlar topinadigan yer Quddusda deysizlar." İsa unga aytdi. "Menga ishongin. Shunday vaqt keladiki, o'shanda otaga na bu tog'da, na Quddusda topinasizlar. Sizlar nimaga topinishni bilmaysizlar. Bizlar esa nimaga topinishni bilamiz. Chunki najot Yahudiylardandir. Biroq vaqt soati bilan haqiqiy topinuvchilar otaga ruh va haqiqat bilan topinadilar. Ana o'sha vaqt soati keldi. Ota shu yo'sinda o'ziga topinuvchilarni izlaydi. Xudo ruhdir. Unga topinuvchilar esa ruh va haqiqat bilan topinmoqlari lozim." Ayol Isoga, "Qutqaruvchi Masih kelajagini bilaman. U kelganda hamma narsani bizga ma'lum qiladi," dedi. İsa ayolga, "Sen bilan gaplashayotgan men o'shaman," dedi.